Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Sizlar bilan bugun yana sotilgan o'kizlarni sizlarga syomkasini ko'rsatib o'tib ketayin dedim. Endi 2 dona o'kiz buni bizda kuzatib boradiganlar albatta bilishadi. Oldinroq buni videosini chiqarib edik. Mana shu o'kizlarimiz hozirda sotildi. Mana shu ikkalasi 36 millionga naqdga sotildi. Go'shtga hisoblaganda 640 kilo 57 mingdan hisoblaganda 640 kilo go'shtga hisoblanyapti. Hozir narigidan unisini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ko'rishingiz mumkin, ancha oldingidan o'zgargan ho'kizlar. Mana ko'rishingiz mumkin, oldingi 1 oy bo'lgan bo'lsa, boshqa 1 oy bo'lganda ho'kizlar ancha o'zgarib qopti mana. 36 millionga mana sotildi. Surxondaryo Muzrobot Bodomzor mahallasida ho'kizlarimiz. Juda yaxshi o'zgaribdi. Mana bitta qora ho'kiz chiqargandik. Hozir rasmiy bo'lsa, uni ham qo'yaman. 25 millionga u ham sotildi. Shu kecha kunduzda mana bular ham 36 millionga ikkalasi sotildi. Juda yaxshi o'zgargan. Oldinga nisbatan juda yaxshi o'zgaribdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana ikkinchisi ham normal. Endi buni sal kattaroq. O'zi sal chuqurga turgan ekan, o'zisi ham bir xil pashti ikkalasi. Bir xil semiryapti. Yaxshi ushlar ham rivojlandi bular. Asosan atalay yem bilan boqildi, qaynatib berildi yemini. Menimcha bir 5 oylar boqildi. 5 oylar boqildi mana shular. Hozirda 57-56 mingdan qassoblar o'zimizning mahallada so'yib olishyapti. 55 ming, 57 ming ho'kizlarga qarab. Toshkentda hozir narx qancha bo'lgan, yangildan keyin uni aniq bilmayman. Xudo xolasa uni ham bilib, keyingi videolarda aytib o'tib ketamiz.